Assalomu alaykum aziz opa singillarim. Bizada 23-chi, 24-chi, 25-chi, 26-chi mart kunlari Xumson tog'larida retrit o'tkaziladi. Ushbu retrit boshqa retritlardan nimasi bilan farq qiladi? Biz ko'pincha ilm olganimizda qalbimizni tozalash, qalbimizni ochish va hokazo shunga o'xshash mavzular yuzasidan ko'plab treninglarda yoki bo'lmasam seminarlarda qatnashganmiz. Bu retritimizda biza ham tana, ham ong, ham qalb bilan birgalikda tozalanish, aktivlashtirish va hokazo ko'plab praktikalar bilan ishlaymiz. Bizani bu retritimizda asosiy bonusli joyimiz bor, massaj terapiya ham qo'shilgan. Qatnashgan har bir opa singillarimizga alohida massaj terapiyalar ham bo'ladi. Bu massajda energetik tozalash terapiyasi olib boriladi. Ya'ni tanada yig'ilib qolgan bloklar, stresslar, tanadagi og'riqlar ham ishlash jarayonida tozalanib boriladi. Aziz opa singillarim, agar ushbu mavzular sizga qiziqarli bo'lsa, o'zingizni yangitdan kashf etishni xohlasangiz, ushbu retritda sizlarni kutib qolaman.